Bugungi mavzuyimiz burun bo'shlig'ining innervatsiyasi, ya'ni nerv ta'minoti. Hozir sizlar bilan buni ko'rib chiqamiz. Demak, burun bo'shlig'ini innervatsiyasini o'z navbatida 3 ga bo'lib o'rganish kerak. Ya'ni qanaqa? Maxsus, umumiy hamda avtonomga bo'lib o'rganiladi. Maxsus bu biz biladigan birinchi juft bosh miya nervi, bu nervus olfactoris, ya'ni hid sezish. Burunning asosiy vazifasi shundan iborat. Ikkinchisi umumiy bu sezuvchi hamda og'riqlarni, haroratni sezuvchi nerv ta'minoti hisoblanadi. Bu 5-bosh miya juft nervidan chiqadigan V1 hamda V2 hisoblanadi. Bular o'z navbatida nervus ophthalmicus hamda nervus maxillarisning tarmoqlari hisoblanadi. Hozir bularni yana ko'rib chiqamiz. Hamda avtonom. Avtonom bu ya'ni odamning ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan o'zi ishlaydi. Bular o'z navbatida parasimpatik va simpatik. Bu mavzu sizlarga alohida, ya'ni qiziqroq bo'ladi degan umiddamiz. Birinchi bo'limimiz bu maxsus edi, ya'ni burunning hid sezish. Biz bilamiz, bosh miyadan birinchi juft nervi nervus olfactorius cribriform plate, ya'ni g'alvirsimon suyakning elaksimon plastinkasiga kelib, shu yerda 15 tadan 20 tagacha bo'lgan tirqishlar mavjud. Shu tirqishlardan nervus olfactorius u ana shu tirqishlardan kirib burunni hid sezishiga asosiy rol o'ynaydi. Demak, bu hozir burunning lateral devori sifatida ko'ramiz. Bu yerda nervus olfactorius o'zining piyoschalaridan chiqib, demak, hid sezish davom etadi. O'rta burun chig'anog'ining o'rta 3 dan 2 qismigacha bo'lgan joyni hid sezish qismi egallab oladi, ya'ni nervus olfactorius shu joygacha nerv bilan ta'minlaydi. Va xuddi shunaqa burun to'sig'i qismiga o'tsa agar, bu yerda ham o'rtada cribriform plate bor, ya'ni elaksimon plastinka. Elaksimon plastinkani o'zini 15 ta 20 ta teshiklaridan nervus olfactorius kirib, bu ham xuddi shunaqa burun to'sig'ini innervatsiya qiladi. Ya'ni hid sezish uchun olfactorius. Nervus olfactoriusni alohida mavzu qilamiz. Bu umumiy burunning innervatsiyasi bo'lganligi uchun qisqacha qilib nervus olfactorius haqida ozgina birinchi bo'limi haqida shunaqa ma'lumot berib o'tdik. Ikkinchi bo'limga o'tamiz. Ikkinchi bo'limimiz umumiy edi, ya'ni umumiyimiz bu yerda og'riq, sezgi hamda haroratni sezish uchun bular ishlaydilar. Demak, asosiy bizni sezish hisoblanadi. Burunning ichi sezishda bizda 5-juft nervi, ya'ni nervus trigeminus 3 shoxli nerv, 3 shoxli nervning birinchi hamda ikkinchi, ya'ni birinchi oftalmika hamda ikkinchi maksillar shoxlari asosiy burunning ichini sezgi bilan ta'minlaydi. 3-shoximiz esa mandibularis bu yerda uncha qatnashmaydi. Eslaringizda bo'lsa, birinchi darsimiz qon ta'minoti edi. Qon ta'minotiga o'xshash. Bular ham shoxlari ham chunki bir xil hisoblanadi. Nervus ophthalmicusdan birinchi chiqadigan shox bu siliar nerv, ya'ni kipriklarga boradigan nerv. Siliar nervdan chiqadigan ikkita asosiy nervlar mavjud. Bular nervus etmoidalis anterior hamda nervus etmoidalis posterior. Bular burunni yuqori oldingi qismini ko'proq nerv bilan ta'minlaydi. Ya'ni bular aytganimizdek nervus etmoidalis anterior, oldingi g'alvirsimon nerv hamda nervus etmoidalis posterior, orqa etmoidal nerv. Ko'rib turganingizdek, burunning yuqori oldingi qismini ko'proq nerv bilan ta'minlaydi. Ya'ni sezish. Nervus maxillaris esa bu ko'proq qismni nerv bilan ta'minlaydi. Eslaringizda bo'lsa, arteriya maxillarisdan sfenopalatina chiqardi. Faqat nervga kelganda bu sfenopalatina deyilmaydi, nazopalatin nerv deyiladi. Shu yerda nerv bilan arteriyaning asosiy farqi bo'ladi. Nervus maxillarisdan chiqib, bu ham xuddi arteriya kabi arteriya sfenopalatinadan chiqadi. Foramen sfenopalatinadan, kechirasiz, foramen sfenopalatinadan, ya'ni qanot tanglay chuqurchasidan chiqib, burunni ko'proq o'rta qismi, pastki orqa qismlarini nerv bilan ta'minlaydi.
Bu nervus maxillarisdan chiqadigan nazopalatin nerv juda ko'p qismni nerv bilan ta'minlaydi. Nazopalatin. Ya'ni endi bu sfenopalatin emas, nazopalatin, ya'ni burun tanglay nervi hisoblanadi. Bu bizda burunning lateral devorida edi. Nervus maxillaris xuddi sfenopalatinga o'xshab, ya'ni xonaning yuqori qismidan burunning medial tomoniga xuddi shunaqa holatda keladi va burun to'sig'ini o'rta, pastki hamda orqa qismlarini nerv bilan ta'minlaydi. Bu maxillaris edi, ya'ni V2 qilamiz, nazopalatin shoxi. Oftalmikadan esa xuddi shunaqa keladi-yu. Etmoidalis anterior hamda etmoidalis posterior nervlarni beradi. Bu demak burunning umumiy, ya'ni sezgi innervatsiyasi edi. Eng oxirgi bo'limimiz avtonom bo'lim. Bu lekin eng qiziqarli bo'limlardan biri hisoblanadi, chunki avtonom bo'limda parasimpatik hamda simpatik nervlardan tashkil topgan bo'ladi. Parasimpatik ko'pchilik adabiyotlarda parasimpatikning ikkinchi nomi sekretomotor deyiladi, ya'ni o'z nomiga munosib sekretsiya ishlab chiqarish, qon tomirlarini kengaytirish kabi vazifalarni bajaradi. Demak, parasimpatikni birinchi parasimpatikdan boshlasak, boshlanish nuqtasi superior salivatory nucleus, ya'ni miya ko'prigida joylashgan, yuqoriga so'lak ishlab chiqarish yadrolari. Bular o'z navbatda yuz nervining preganglional qismi hisoblanadi. Bu degani demak, parasimpatik qism, ya'ni burunni parasimpatik innervatsiyasi yuz nervidan kelib chiqadi. Yuz nervi, dastlab yuz nervi yozib qo'yaylik. Yuz nervi bilamiz, 7-juft nerv. Yuz nervining o'z navbatda shoxlari bor. Asosiy shoxlardan biri bu bitta shu yerga pauza qil. Demak, yuz nervining asosiy shoxlaridan biri bu yerda yozib qo'yibdi. Demak, greater petrosal nerv, ya'ni katta toshsimon nerv. Xo'p, shu yerga yozsam ko'rinadimi? Katta toshsimon nerv. Katta toshsimon nerv. Katta toshsimon nerv bu yerda bizda biz bilamiz yuz nervini ikkita kolenalari, ya'ni tizzalari mavjud. Birinchi tizzasidan chiqqan holatda u burun tomonga yo'naladi. Birinchi navbatda hozir keyingi rasmlarda kattaroq ko'rsatamiz. Foramen lacerum bor, ya'ni ikkita suyakning qo'shilishidan hosil bo'lgan foramen lacerum bu yirtiq teshik hisoblanadi. Shu yirtiq teshikka keladi va bu yerda umumiy holatda yirtiq teshikdan kirib deep petrosal, ya'ni chuqur toshsimon nervga qo'shiladi. Hozir buni keyingi rasmda ko'rsatamiz. Bu yerda demak katta toshsimon nerv foramen lacerumdan keyin vidian kanalga, ya'ni pterygoid qanotsimon kanalga kiradi. Qanotsimon kanaldan esa bizda yuqori jag' bo'shligining orqa qismida pterogopalatin fossaga yaqin joyda bizda pterogopalatin ganglion bor. Ya'ni bu nima degani? Qanotsimon tanglay gangliyasi, ya'ni to'ri. Bu yerda deyarli barcha nervlar kelib shu yerga qo'shiladi va shu yerga keladi-yu parasimpatik tolalar. Yuz nervining parasimpatik tolalari sekingina nervus maxillarisga qo'shilib oladi. Nervus maxillarisga qo'shilib burunni shilliq qavatlariga, qon tomirlariga borib, shilliq ishlab chiqarishini hamda qon tomirlarini kengaytirish vazifasini bajaradi. Keyingi takrorlaymiz. Demak, yuz nervining birinchi tizzasidan chiqadigan katta toshsimon nerv foramen lacerum, ya'ni yirtilgan teshik orqali kirib, undan keyin pterygoid kanal, ikkinchi nomi vidian kanal orqali pterogopalatin ganglionga keladi. Pterogopalatin, ya'ni qanot tanglay ganglionidan esa nervus maxillarisning shoxlariga, ya'ni boyagi nazopalatin shoxlariga qo'shilib, burun ichini shilliqlarni ishlab chiqarishga hamda qon tomirini kengaytirishga asosiy rolni o'ynaydi.
Endiga navbat avtonomni parasimpatikni ko'rib chiqdik. Endi simpatik innervatsiyasini ko'rib chiqamiz. Demak, simpatik innervatsiyasi bu orqa miyaning ko'krak segmenti, ya'ni orqa miya birinchi ko'krak segmentidan boshlanadi hamda u davom etadi bo'yin chigaliga. Ya'ni bo'yin chigali bizda bu yerda birinchi, ikkinchi hamda uchinchi bo'yin chigalidan boshlanib, biz bilamiz ichki uyqu arteriyasini bo'yin chigali ichki uyqu arteriyasining yuqori qismida bo'yin chigali mavjud hamda shu bo'yin chigalidan bizda bitta nerv chiqadi. Bu nervning oti yuzak chuqur toshsimon nerv. Mana bu yerga yozamiz. Chuqur toshsimon nerv. Chuqur toshsimon nerv yoki inglizchasiga deep petrosal nerv deydi. Esingizda bo'lsa, yuz nervining shoxi katta toshsimon nerv edi. Bu bo'yin chigalidan chiqadigan esa chuqur toshsimon nerv deyiladi. Chuqur toshsimon nerv ham foramen laterum, ya'ni yirtiq teshikka boradi. Yirtiq teshikdan birga katta toshsimon nerv bilan birga o'tishadi, lekin bir-biri bilan qo'shilmaydi. Lekin vidian kanalga kelib bir-biri bilan qo'shiladi. Biz bilamiz, vidian kanal bu ikkita nervning qo'shilishidan, ya'ni katta toshsimon nerv hamda chuqur toshsimon nervlarning qo'shilishidan hosil bo'lgan nerv hisoblanadi. Vidian kanalga borib, u vidian nervi nomini oladi. Hamda vidian nervdan keyin yana u ham bir xil pterogapalatin ganglionga, ya'ni qanot tanglay ganglioniga, chigaliga, undan keyin esa nervus maxillarisning shoxi bo'lgan nazopalatinga qo'shiladi hamda undan keyin burun bo'shlig'ini qon tomirlarini toraytirish xususiyatiga ega. Eslingizda bo'lsa, parasimpatik nerv bu sekretomotoriy edi, simpatik esa vazomotor, ya'ni qon tomirlarini toraytirish xususiyatiga ega. Ya'ni ko'pincha medikamentoz rinitlarning asosiy sababi mana shu nervning funksiyasi buzilishiga, ya'ni qon tomirlarini toraytirish xususiyati buzilishi hisobiga ko'pgina mana bu rasmda katta toshsimon hamda chuqur toshsimon nervlar yana yaqqol hamda yaxshiroq ko'rsatilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu qizil ramkaning ichida fatsial nerv, ya'ni yuz nervidan esa greater petrosal nerv, ya'ni katta toshsimon nerv chiqqan. Katta toshsimon nerv bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. Foramen laterum, ya'ni yirtiq teshik orqali kirib, yirtiq teshikdan keyin pterygoid kanal yoki ikkinchi nomi vidian kanal deymiz. Vidian kanalga kiradi hamda bu yerda mana bu rasm hozir kattalashtirilib ko'rsatilgani, ya'ni pterogapalatin fossa, qanot tanglay chuqurchasining kattalashtirilgani. Qanot tanglay chuqurchada pterogapalatin fossa, ya'ni qanot tanglay chuqurchasida pterogapalatin ganglion bor, ya'ni nervlar tutashmasi shu yerga keladi va bu yerdan esa nervus maxillarisning shoxi bo'lgan nazopalatin nerv, ya'ni burun tanglay nerviga qo'shilib, burun ichini innervatsiya qiladi, ya'ni bu parasimpatik innervatsiya qiladi. Demak, bu yerda yana ko'rishlaringiz mumkin ichki uyqu arteriyasining bo'yin qismida bu yerda bo'yin chigali, nervlar bo'yin chigalini hosil qilgan. Bo'yin chigalini hosil qilgandan keyin deep petrosal nerv, ya'ni chuqur toshsimon nerv chiqadi va bu bo'yin chigalidan chiqib, xuddi qolgan yo'li greater petrosal, katta toshsimon nervga o'xshash bo'ladi. Chuqur toshsimon nerv bu yana foramen laterum, ya'ni yirtiq teshik orqali kirib, undan keyin vidian kanalga yoki pterygoid kanalga kelib, mana shu joyda ikkovlari qo'shilishadi. Ya'ni deep petrosal bilan greater petrosal nerv ikkalovi qo'shib vidian nomini oladi, vidian nervi nomini oladi hamda pterogapalatin ganglionga, qanot tanglay chigaliga kelib qo'shiladi. Undan keyin nervus maxillarisni ustiga qo'pol qilib aytganda chiqib oladi. Va undan keyin burunga nazopalatin nervga qo'shilib, burunni simpatik innervatsiya qiladi, ya'ni qon tomirlarini toraytiradi. Bu qisqacha rasmi shundan iborat edi. Bugungi darsimiz burun bo'shlig'ining innervatsiyasi edi. Agar sizlarning qo'shimcha fikrlaringiz, savollaringiz, biron xil mulohazalar bo'lsa, agar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Bemalol suhbat qilib, shu yerda qolgan masalalarni ko'rib chiqamiz.